Biz bu laboratoriyani virtual tarzda amalga oshiramiz. Virtual laboratoriya quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Birinchisi yorug'lik manbai, ikkinchisi buyum, uchinchisi yig'uvchi linza, to'rtinchisi shaffof ekrandan tashkil topgan bo'ladi. Biz bunda buyum, yig'uvchi linza va shaffof ekranni orasidagi masofalarni o'zgartirishimiz mumkin. Buni qizil tugma yordamida amalga oshiramiz. Biz shaffof ekranni siljitish orqali tasvirni hosil qilishimiz, ya'ni olishimiz mumkin. Tasvirni aniqligini yuqorida joylashtirilgan yashil indikator orqali ko'rishimiz mumkin yoki kompyuterning chap tomonida turgan tasvir namunasidan bilib olishimiz mumkin. Biz shaffof ekranni siljitganimizda tasvir xiralashishni boshlaydi va yuqoridagi ko'rsatilgan yashil indikator qizil rangga kira boshlaydi. Undan tashqari kompyuterni chap tomonida ham ko'rishimiz mumkin. Bitta tajriba namunasini o'tkazamiz. Buning uchun linzani ikkilangan fokus masofasidan kattaroq masofaga joylashtiramiz. Bizda fokus masofasi 10 cm ligini hisobga olib, ikkilangan fokus masofasi 20 cm bo'lgani sababli, masalan, 35 ga yaqinlashtirib, linzani joylashtiramiz. Undan so'ng aniq tasvirni olishimiz uchun shaffof ekranni siljitamiz toki aniq tasvir hosil bo'lgunicha. Ko'rishimiz mumkin, ekranda tiniq tasvir hosil bo'ldi. Bunda to'ntarilgan, haqiqiy kichrashgan tasvir hosil bo'ladi.